بسم الله الحمد لله والصلاة على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته براس يعني جانلي ملاقات مزدا ما مارر بوليبتة قط قريب مز إن يعني إن شاء الله إشلب كت شكلي خلاص ترول فابريكالار تورست قبلشت كندي بس عمومي معنى ده ترولارنا مسلمان مسلمانلارنين دوست دوستمز دب قبول قلشلقمز صدالك بولاد soddalik, soddalik bo'lganda ham biroz qo'polroq qilib aytganda ahmoqlik ham bo'ladi. Chunki bu toifa islom ummatining manfaati uchun xizmat qiladigan fabrikalar emas. Bular imkon qadar harakat qilib, islom ummatining boshiga muammo kelishligi uchun qasddan provokatsiya uchun ishlab chiqilgan kompaniyalar tomonidan boshqariladigan bir toifa hisoblanadi. Bularni o'yinlariga biz tushib qolmasligimiz kerak. Aqlimizni ishlatishimiz kerak. Bularni dushman deb e'tibor qilsak, ularning xataridan, xavotirdan ya'ni saqlanamiz. Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu aytadilarki, hamma payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan yaxshilik haqida savol qilardi. Men yomonlik haqida savol qilardim, o'sha yomonlikka tushib qolmasligim uchun. Ey Allohning rasuli, bu ummat najot topdi, endi yana fitnalar bo'ladimi deb fitnalar haqida so'rardilar. O'sha fitnalarga tushib qolmaslik, fitnaning nima ekanligini bilib, o'shanga tayyor turishlik uchun bunaqa narsalarni so'rardim deganlar. Huzayfatul Yamoniyning sifatlaridan biri sirrun nabiy alayhi salom, payg'ambar alayhi salatu vasallamning sirlari edi. U zot eng hech kimga aytmagan gaplarni Huzayfaga aytardilar. Huzayfa shunday e'tiborli odam edilar. Ana shu e'tiborli zotning xususiyatlari yomonlik nima deb so'rardilar. Unga tushib qolmaslik uchun. Troll profillardan islom ummatiga nima manfaat bor? Nima manfaat ko'rdik shu kunga qadar? Ko'rganimiz yo'q. Faqat provokatsiya, fitna, fasod o'zining faoliyatiga mutlaqo zid bo'lgan ishlarni boshqalardan ochiq yuzli, samimiy islom ummatining ichida turgan e'tiborli odamlarni provokatsiya qilish, fitna qilish, haqorat qilish bilan amalga oshirishi harakatda bo'ladi. Mana o'zining nomi yo'q. Nimaga noming yo'q desangiz, dalillarni qarang. Dalillardan bittasi nomimni bilsang deydi, xavfsizlik xizmatlariga sotib berasanmi deydi. Gapni ma'nosini qarang. U kim, uni nimaga sotib berish kerak uni? Nima, u jinoyatchimi uni sotib berishingiz kerak? Jinoyatchimi u, odam o'ldirib qochib ketganmi? Nimasini sotib berish kerak uni? Yoki nimaga sotiladi uni? Masalan, ya'ni u sotiladigan bir molmiki, uni ushlab olib, falon joyda bir mol ko'rdik, o'shani sotmoqchimiz, qancha berasizlar deydigan bozori bormi bularni sotishga? Bular o'zini shu darajada bir obro'li, e'tiborli shaxsiyat sifatida ko'radimi? Kim bular? Hech kim emas. Nomi yo'q, ismi yo'q, rasmi yo'q, profil adresi yo'q, kimligi yo'q. Lekin o'sha nimaga bunaqa desangiz, bu shariat ruxsat bergan berkitishlik usullaridan o'zimizni xavfsizligimizni o'ylayapmiz deydi. Xo'p. Bo'pti, yaxshi. Bunga biz rozimiz. Masalan, musulmon odam o'zini halokatga tashlamaslik kerak. Vala tulqu bi aydikum ila tahluka degan Alloh taolo halokatga o'zingizlarni qo'linglar bilan o'zingizlarni tashlamanglar degan. Bu oyatda shariat ruxsat bergan, buyurgan amallarni amalga oshirmasdan halokatga tashlamanglar ma'nosi bor, bitta ma'nosi. Undan tashqari o'sha o'zini o'zi halokatga tashlamaslikka ham dalolat qiladi. Xo'p, shundaymi, shunday. Lekin sen taklif qilayotgan o'sha profilda, troll profilda turganlar taklif qilayotgan ishlarni bu joydagi odamlar qilsa, ularning boshiga muammo kelish ehtimoli bor. Ularni mezoni bilan. Ya'ni trollar taklif qilgan usulda biz bir amal qiladigan bo'lsak, bizni boshimizga o'sha balo kelish kerak. Xo'p, o'sha baloga nimaga sen o'zing yuraging yetmayapti-da bu ishni qila olmayapsan-da nimaga boshqalardan talab qilyapsan? Bunga nima javob bo'lishi mumkin?
din düşmanları oturuptu profilin arkasında degen gap en doğru gap. Din düşmanları turup şu gapını kılıyordu. Yani bor Müslümanlarını muammoga tıkış. Mevcut sistemeler, mesela zalimler kuzatıp durgen sistemelerde zalimlerini olduğu çıkıp durup isyan kılıp, nimege bana bir iş bulmayı yaptı, cancel kılış gerek. Ularını kılıyetken provokasyası, teklifi göre. Ne mi bulalım? Hizb-ı Tahrir cemaası özüge irgeşken adamlarını aynen bana şuna kengi üslup bilen kurbandır işte. O yüzden Hizb-ı Tahrir cemaasının sistemi şuna kurulgen. Başı da birinci kurulgen payette siyasi sistemi bugün. Hizb-ı Tahrir cemaası da birinci yolga koyulgen payette de siyasi sistemi bugün. Siyasi sisteme onca adamlar yeri geçme geldiği için onun namiga dini unsurlarını koşuşken. Hilafatı ornatamız, yangi sisteme op gelemiz, bizge ergeşiler, biz ne özümüzne küçülerimiz boladı, içki taşkı siyasetimiz boladı degen keyin dini motif bergenleri uçun onu siyasi dini taşkilat sıfatı da onmaga yoyuşken. Şular sistemenin tagida boshqaruvchilar ko'rinmaydi. Troll ular ham. Bittasi Iordaniyada o'tirib olgan, bittasi Angliyada, Londonda, bittasi Misrda, bittasi u yoqda, bittasi bu yoqda o'tirib, xohlagan ishini qilaveradi. Xohlagan ishini ichkarida turgan musulmonlarga ustida o'ynaydi. Ularni shaxmat doskasini ustida qurbonlik uchun tayyorlaydi. Bechora bitta yurgan yangi 17 ga kirdi, 18 ga kirdi. Aksar qamalib mazlum bo'lgan musulmon birodarlarimizni Hizb-ut Tahrir jamoasiga a'zo bo'lib qolgan birodarlarimizni aksari 80-90 foizi 17, 18, 19, 20 yosh orasi 30 ga bormagan bolalar. Hayajondagi bolalar, qoni qaynoq, nima qilsam Xudo uchun, Alloh uchun, Islom uchun xizmat qilar ekanman deb turgan odamlar laqqa bularning tuzog'iga tushgan. Ular nima degan? O'sha 90 nechinchi yilda 3000 ta odam chiqib varaqa tarqatasanlar degan. U varaqa tarqasa qamalamiz ku desa, qamalsang nima bo'libdi deyishgan. Qur'onda oyat bor, Yusuf alayhissalom qamalgani. Sahobalar u azorni ko'rgan, tobiiylar mana bu azorni ko'rgan. Xudo uchun chiqdingmi, qilishing kerak deyishgan. Bechoralar Xudo uchun qilyapmiz ekan deb, asli siyosat uchun qilayotganligini bilmay qurbon bo'lishgan. Ularni yo'naltirganlar trollar edi, troll din dushmanlari edi. U siyosiy partiyani tuzganlar din düşmanları edi. İslam ümmetinin asıl umurtka pagonası, küçük kuvveti bugün yaşlarını zalim sistemeler kolu da kurban kuvar iş. İşledi mi? İşledi şu sisteme. İçkarıdan Müslümanlar ki ucuda katta zarar yetti mi? Zarar yetti. Alamzede avlat terbiye kılındı bunu arkasından. Ve bugünkü kadar uca avlat ahli ilimlerini hem başkalarını hem gapını almayı özünün nefreti bilen İslam'a haliyem zarar verişi devam ediyordu. Uşanı o Mahmud Abdülmumun degeni var mı? Hizb-ı Tahrir cemaasının hemmesi de arkasında trolli. Kampanyalar var. Trollerini demek biz Müslüman demesliğimiz gerek. Yani buralarını sual bile yaptı, ayeti yaptılar. İtibar bilen eşitin gapını. Ular hadis ayeti yaptı ki, ayet ayeti yaptı ki diyordu. Sizge Karl Marx'ni gapirmaydi troll bu agendeyken. Çünkü ular Karl Marx'ni muhlislerini adaştırmakçımaz. Ular Lenin'in muhlislerini, Lenin'e erişken Lenin'in tabiyelerini kurban kumakçımaz. Siz ve biz Müslümanlarını kurban kumakçı. Siz ve biz Müslümanlarını kurban kılıçlık için siz ve biz nintilimizde gapiriş gerek. Siz ve biz hayacallanadigen, siz ve bizning nazik noktamız bugün hadis ayetlerine aitiş gerek bo'ladi. Bularni boshqarayotganlar bu fikr, bu mulohazalarni astoydil o'rganib chiqqan odamlar. Hadis gapirsa bo'ldi, oyat gapirsa bo'ldi, ergashaveramiz, haq bo'lsa bo'ldi degan gap noto'g'ri. Hadis va oyatlarni salaf fahmi bilan, salaf fahmini tushuntirib bera oladigan e'tiborli ummat uchun, millat uchun e'tibori bo'lgan ulamolar orqali biz tushunamiz. Chunki har bir oyat, har bir hadisni
Har bir oyat, har bir hadisni har kim o'zicha talqin qilishga haqqi yo'q. Chunki Qur'oni Karim oyatni o'zi insonni adashtiradi degan. Oyatni o'zi. Alloh subhanahu va taolo mana shu oyat bilan xohlasak adashtiramiz degan. Ya'ni daraballoh Qur'oni Karimda bauda misolini keltiradi, ya'ni pashsha misolini Alloh taolo. Baudatan va ma fawqaha. Eng mayda bo'lgan pashshani ham, undan ko'ra past narsani ham misol keltiradi Allohning oyatiga deb yahudlar, nasroniylar, mushriklar payg'ambar alayhisolatu vasallamning vahiy deb aytayotgan Qur'on oyatlarini masxara qilishardi. Allohning oyati bo'ladi-yu, pashshani gapiradimi deb ta'na qilishardi. Shunda Alloh taolo nima dedi? Ha dedi. Yudillu bihi kathiran va yahdi bihi kathira dedi. Alloh taolo mana shu oyat misoli bilan pashani misol keltirib, ko'pchilikni adashtirib yuboradi Alloh taolo. Shu pashanini misol keltiradi, shuma Allohning oyati deb adashadi odamlar. Oyatdan adashadi, xohlasa Alloh taolo xohlasa oyat bilan adashtiradi. Va yudil va yahdi bihi kathira. Alloh taolo xohlasa ko'pchiligini shu oyat bilan hidoyat qiladi. Shu misol bilan hidoyat qiladi. Ha, pashshani misol keltirib hidoyat qiladi. Salmon Farsi radhiyallohu anhu bir suhbatda tahorat, mustahab haqida suhbat qilyapsalar, yahudiylardan bittasi aytgan ekan. Seni payg'ambaring juda mayda narsalarga o'ralashib qolmaganmi? Bu tahorat haqida, mustahab haqida, tirnoq oldi, tuk oldi, bunaqa masalalar gacha ham gapiradimi shu payg'ambarni ishimi nima deysan deganda u kishi aytgan ekanlarki meni payg'ambarim shunaqa ulug'ki mana shunaqa narsalargacha o'rgatadi degan ekanlar. Jumlani bir endi musulmon tabiat bilan ham e'tibor qarating birodar. Ha, o'sha narsa sizni o'sha kimnidir ko'zida past ko'rinsa-da buni o'rgatgan zot o'ta ulug' ishni o'rgatayotganligini bilishimiz kerak. Musulmon tabiatida qarasangiz shunigacha o'rgatganmi demak bizda o'rganishimiz kerak bo'lgan, yurishimiz kerak bo'lgan yo'limiz bor. Bu katta ulug' ne'mat bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam jihod oyatlari, jihod hadislarida aytadilarki, noma'lum bayroq ostida kim jihod qilsa, urush qilsa, noma'lum bayroq, kimligi noma'lum. Bayroqning nimaligi noma'lum. Tavhid da'vosi emas, nimaligi noma'lum bo'lgan bayroq ostida jang qilib o'lgan odam johiliyat o'limini topadi deganlar. Trollar kim? Ular gapirayotgan, ular ko'tarayotgan bayroq nima? Gapiraveradi da'vosida. U George bo'lishi mumkin o'tirib olgan. O'sha Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning ismini qo'yib orqada o'tirgan u George bo'lishi mumkin. O'zbek tilini o'rgangan, atrofida 4 ta 5 ta maslahatchisi bor, musulmonlarni parokanda qilish uchun o'tiribdi. Abdurahim Shoshi bu David bo'lishi mumkin. Johnson bo'lishi mumkin u. Bilmaymiz uni. Yoki Ivan bo'lishi mumkin, bilmaymiz uni. Abdurahim Shoshi deb qo'yib olgan, bo'ldi, tagida shu. Da'vo kim, bilmaymiz. Bayrog'i yo'q. Kim shuning gapining ostida shuning da'vosiga ergashsa, johiliyat o'limiga ergashayotgan bo'ladi. Hadisman, hadis aytib, hadis bilan dalillayapman gapimni. Shaxsiy fikrimga ergashmang, hech kim haq majbur emas shaxsiy fikrimga ergashlikka. Xo'p. Demak, trollar to'g'risida ijtimoiy tarmoqning eng siyosiy boshqaruvidagi odamlar ham e'tirof qilib aytishyaptiki, jinoiy harakatlar, troll fabrikalari jinoiy harakatlar. Troll o'zi nima? Troll lug'atda maxluq degani. Jonzot, yaratiq degani. Ya'ni urot ko'rinishidan simmetriyasi bo'lmagan, chiroyli ko'rinishdagi holatdagi emas, Alloh taoloning bir badbashara maxluqlaridan biri. Trollning lug'aviy ma'nosi shu.
İstilohda nima? İstilohda o'sha nomi yo'q, nom qo'yilmagan, nimaligi bilib bo'lmaydigan maxluqlar. Nimaligini bilib bo'lmaydigan maxluqlar. Ya'ni islom istilohlari bilan aytganda dajjollar, aldovchilar, yolg'onchilar, o'ta kazzob ko'rinishdagilar. Ana shu dajjollar bizni tilimizda gapirib, islomimiz, dinimiz, shariatimizni eng nozik nuqtalaridan ochiq yuzli odamlarni provokatsiya qilib, uning atrofida o'shnaqangi e'tiborli odamlarni gapiniga quloq solayotgan odamlarni fikrini buzishlikka harakat qiladigan kompaniyalar. Bular pulga ishlaydi, pul uchun alohida o'tirishadi, vazifalari bular. Abdurahim Shoshining profili 24 soat online, 24 soat musulmonlarni xatosini qidirib o'tiradi. Bir dahriy bilan bahslashganini ko'rmaysiz buni, yoki umuman din dushmani bilan bahslashganini ko'rmaysiz. Faqat musulmonlar. Mani o'zimni 24 soat kuzatadi. Agar 24 soat onlayn bo'lsam mana, biz unaqa vaqtimiz bo'lmayapti. Shuni o'tirib olib, har jumlamni kesib, o'zini dushmanona, munofiqona amallari bilan montaj qilib, mana ko'rdinglarmi bu deb odamlarni fikrini bir tomonga tortishga harakat qiladi. Vaholanki men aytayotgan gaplarimga har doim shar'iy nuqtai nazardan asosim bo'lmasa, kelinglar isbotlanglar, qaytaman deyapman. Aytgan gapimga uzr so'rayman deyapman. Har bir aytgan gapim shar'iy nuqtai nazarga suyanmasa, unga ergashmanglar deyapman. Chunki bu o'zidan o'zi iloh yasovanish yo'q shariatda. Shaxsiy fikrim, bu mening shaxsiy fikrim. Hech kim ergashmasin unga. Lekin aytayotgan gapim shariat asosiga suyansa, bo'ldi, shariatga ergashish kerak. Yana bitta birodarimiz savol qildi hali, nima dedi? Hadis aytayaptiki ular deb. Hadis hamma hidoyat topib ketaveradigan manba emas. Hammaning aqli yetavermaydi hadisni manba sifatida qabul qilib, uni tushunib ketishlikka. Bu meni gapim emas. Dalilingiz qani? Shaxsiy fikringizni qo'ying. Dalilingiz qani desa, dalil yuqoridagi oyat. Oyatning Alloh taolo xohlasa adashtirib yuboradi oyatni misol keltirib deganga dalil. Bu ikkinchisi salaf ulamolardan Sufyon as-Savriy rahimahullohning gaplari bor. Al hadithu mudillatun illa lil fuqaha deganlar. Hadis odamlarni adashtirib tashlaydi. Faqat uni tushunadigan faqihlargina adashmaydi. Faqat faqihlargina hadisdan nima olsa bo'ladi, nimasiga amal qilsa bo'ladi, bu hadisning asl ma'nosi nima, buni fuqaholar ajratib beradi. Maktabni ham yaxshi o'qimagan trollarni bir jamoasi, tashabbuskor jamoa bor. Bu Abdulloh Zufar degan xavorijlarning echkisini bir to'dalari hozir hujum qilyapti. Nimaga? Abdulloh Zufarning birovni haqorat qilayotganda o'zi Rasulullohni gaplarini sehr deb o'rgani o'ta qattiq adashuv edi. Bunga uzr so'rash kerak edi. Haqorat edi bu ham. Bilmasdan aytib qo'yodim degan bo'lsa, uzr qilib, tavba qilib odamlardan uzr so'rash kerak edi. Buni ochib qo'yganimizdan keyin buning troll kompaniyasi bor, tashabbuskor. Maktabda o'qimagan, o'zini otini yozishni bilmaydi. Kelsangiz, gapirsangiz, mavzuni tushunmaydi. Hadis deb bir narsani tarjima qilib bersa, shu raddiya bo'lsa kerak deb tashlayveradigan odamlar. To'xtamay hujum qilishyapti. O'sha trollardan ta'sirlanib, hali aytdim men, yangi tinglovchilarga takror bo'lsin. Bir bola menga yozdi. Ko'rishasan, men bilan ko'rishishing kerak bugun, telefoningni ber deb. Sansirab haqorat tomiz qilib gapiryapti. Keyin ko'rishgandan keyin musulmonmisan desam, musulmonman deyapti. Oyat hadis ulamolarning gapiga iymon keltirasan, ergashasan desam, ergashaman deyapti. Shaxsiy fikringa ergashmaysan. Oyat hadisdan gaplashamiz, ha? Ber savolingni. Savol beryapti. Savol bergandan keyin oyat aytayapman. Oyatni ma'nosini va unga tegishli hadis aytayapman. Hadisning ma'nosini va oyat hadisdan ulamolarning ijtihodini aytib beryapman. Mana shu. Desam, nima deyapti? Menimcha bu bunaqa bo'lsa kerak. Meni fikrimcha manaqa bo'lsa kerak deyapti. Tushunmayapti. Sen deyapman, oyat aytdim senga.
Ama ayette bilmiyim ne yaptı. Ya bilmesen ne mi gelsen dava kılı yapsan. Bana bilme yaptı. Manuanı bilme yaptı. Ne ki ne mi dava kılı yaptı bilmese. Demek trollardan tasarlangan trollarının bu içtimai onu buzuşluk için layıkalatış için kılgen ameliyatıdan tasarlangan adamlar bana şularını cinayetke başlaydı bunlar. Mana shular islom ummatining nomidan, islom ummatining ishidan o'ziga bir mas'uliyat yuklab olib, bir odamni borib o'ldirishligi ehtimoli bor. Bo'lgan ish ya'ni. Ulamolarimizni ro'yxatini tuzib olishib, 10 ga yaqin, 15 ga yaqin ulamolarimizni bitta-bittadan o'ldirishlik uchun harakat bo'lgan O'zbekistonda. Rahmatli Anvar Qorakaya kelib 3-4 joylarga pichoq tiqishgan. Kofir deb bilgan ular o'sha trollarni, shunaqangi yo'naltiruvchilarni ta'siriga tushib qolgan. Kofir deb o'ylagan o'ldirishim kerak degan. O'zi bilan kelib gaplashsa, o'zi bilan o'tirib, "Voy, menga qara. Gaplash" desangiz, tushunadigan saviyada emas. Tushunsa, "Oxir men 1 soatdan oshiqroq tomoqlarim qurib qopti, gapiraver u bilan gaplashganda." Har bitta gapiga, har bitta savoliga javob beryapman. Islomning nomidan soqoli bor xolos, boshqa narsasi yo'q. Axloq yo'q, odob yo'q, shar'iy asos yo'q, shar'iy dalil yo'q, oyatni bilmaydi, hadisni bilmaydi. O'zi aytayotgan narsaga o'zi oyatdan javobini bilmaydi. Shaxsiy fikrdan din yasab olgan odamlar. Manbasi yo'q, insonlarda shar'iy asoslarga ko'ra manba bo'lmasa, manbasi yo'q odamda men bor, menlik bor, o'zlik bor. O'sha men o'ziga o'zi shar'iy manba yasaydi. Manbasi yo'q. O'zining tushunchasi, ko'rgan, kechirgan, eshitgan narsalardan xulosa chiqarib olib, shariat shu ekan deb yashaydi o'sha odamlar. Unaqalarni xohlagan paytda, xohlagan dushman yo'naltirishi mumkin. Shu e'tibordan yo'naltiruvchi fabrika bo'lgan troll fabrikalarini musulmon deb e'tibor qilmaslik kerak. Takfirchilikmi bu desa takfir emas bu. Chunki shaxs yo'q u yerda. Troll profillarining shaxsiyati yo'q. Umumiy ma'noda ularni musulmonlarning dushmani deb e'tibor qilish profil ma'nosida. Shaxslar yo'q bu joyda. Bir kishini kofir desa kofir kalimasi o'sha kishiga boradi, agar unda topolmasa qaytib kelib egasini o'zini kofir qiladi degan kalimalar bor mavjud shaxslar haqida u. Imom Muslimda kelgan rivoyat bor, bobochka ajratganlar alohida. O'sha bobda keltirganlar, muqaddimada ham ko'p gapirganlar bu haqida. U bor mavjud shaxsiyatlar haqida. Trollar mavjud shaxsiyatlar emaski. Ular odam emas, hech emas. Ba'zi trollar elektron avtomatik tarzda ishlaydi. Avtomatik tarzda ko'chirib, avtomatik tarzda tarqatadi. Yangi profillarni ochib tashlaydi. Twitterda ko'rdik buni. Savollarimizga inshaalloh to'xtalamiz. Umar Zikrulloh o'g'li degan birodarimiz so'rayaptilar. Alloh oyat bilan adashtiradi dedingiz. Alloh adashtiruvchimi? Shunaqa sifati bormi debdilar. Alloh subhanahu va taolo hidoyat qiluvchi, xohlasa adashtiruvchi zotdir. Adashtirishi majburiy, ijboriy suratda bo'lmaydi. Bir insonni adashtirmoqchi bo'lsa, uni majburlab adashtirib qiyomatda azoblashligi hikmatdan tashqari gap. U zulm bo'lib qoladi. Alloh taolo hidoyat qiluvchi, payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadisi shariflarida bu sifat zikri kelgan. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastag'firu na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah va man yudlil fala hadiyalah deganlar. Kim Allohni, Alloh kimni hidoyat qilsa, uni hech kim adashtira olmaydi. Alloh uni adashtirib qo'ysa, va may yudlil mutaaddi fe'l bilan aytibdilar. Alloh adashtirsa, hidoyat qiluvchi yo'q.
Alloh adashtirishligi uni majburiy bo'lmaydi. Bandaning o'zini hidoyatdan inkori, hidoyatni yoqtirmasligi, hidoyatga nisbatan qarshi reaksiyasi bo'ladiki, Alloh taolo uni adashtiradi. Uni biz bilmaymiz. Insonning qalbida haqni inkor qilaverish, haqqa isyon qilaverish, haqni har doim qarshisiga turib olaverish oqibatda haq subhanahu va taoloning uni adashtirishiga sabab bo'ladi. O'sha haqqa qarshi turaverishlik. Mana shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Ya'ni bu sifat Alloh subhanahu va taoloda borligiga payg'ambar alayhi salatu va salom hadis shariflarda aytibdilar. Asmaul husnolarda ham bunga o'xshagan holatlar bor. Masalan, Alloh subhanahu va taolo Rahman sifatiga ega bo'lgan zot. Kofirmi, munofiqmi, ateistmi, musulmonmi, zodimmi, mazlummi farqi yo'q. Hammaga rizqini beraveradi Alloh taolo. Dunyoda rahm qilaveradi ularga. Rahim sifati bor Alloh taolo rahim qiladigan zot. Shu bilan birga qahhor sifati ham bor. Qahri kelib, qahr qilib uni ezib, ertaga kunida undan intiqom oladigan zot ham Alloh taolo. Bu sifatlar alohida mavzu, buni kalom ilmida, asmoil husnolarning tafsirlarida alohida o'tiladi. Umidjon Jurayev degan birodarimiz, nega faqat siz nahot davrangizdan boshqalar hizbiylarga qarshi chiqmaydimi? Ulamolar nega jim, nega ijtimoiy tarmoqda, qancha davlatdan oylik oladigan ahli ilmlar bor, nega Facebook faol emas? Savol biroz nisbiyroq savol ekan. Hizb-i tahrir jamoalariga qarshi albatta faoliyat yurityapti ulamolarimiz, kitoblar yozishyapti, savol bo'lganda javob berishyapti. Ularga raddiyalar o'z o'rnida aytilyapti. Inshaalloh bu jamoalar bir ko'rinib, bir yo'q bo'lib, bir paydo bo'lib, bir yana yo'qolib, mana shunaqa boraveradigan jamoalar, lekin ahli sunna val jamoa har doim qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradi. Xoh u fikriy maydonda bo'lsin, xoh aqida borasida bo'lsin, har qanday vaziyatda islom ummati ahli sunna val jamoa karvoni bilan najot sari najotda boradi. Qolganlar halokatga uchraydi. Nigmatullah Fathullayev degan birodarimiz, assalomu alaykum. Qori aka, taravih namozi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida jamoat bo'lib o'qilmaganmi debdilar. Taravih namozi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida jamoat bo'lib o'qilgan, lekin barchani jamoatga to'plab bitta imomning orqasida hamma namoz o'qishlikka targ'ib bo'lmagan, taklif bo'lmagan. U Abu Dovudda rivoyat bor, 3 ga yaqin rivoyat bor. O'sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xuftondan keyin tahajjud vaqtiga yaqinroq chiqib, xuftondan keyin birozdan keyin chiqqanlarda namoz o'qishni boshlaganlar. Sahobalar iqtido qilishgan, ikkinchi kuni yana chiqqanlar, yana iqtido qilib odamlar ko'paygan. 3-uchinchi kuni yana ko'payib ketgan, 4-uchinchi kuni payg'ambar alayhi salatu vasallam bomdodgacha chiqmaganlar. Bomdodgacha sahobalar masjid to'lib ko'chalarga chiqib ketgan. Ba'zilar yo'talib Rasulullohni chiqishlarini bir ishora qilishganda payg'ambar alayhisalom bomdodga chiqqanlar. Bomdodga chiqib aytganlarki, sizlarni men bildim kutganinglarni va bu namozga chiqishligim uchun yo'talganinglarni ham eshitdim. Qasddan chiqmadim. Vojib farz bo'lib qolishligidan xavotir qildim. Ummatimga qiyin bo'lmasin uchun bu ibodatni farz bo'lib qolishligidan xavotir qildim deganlar. Keyinchalik Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu masjidga kelsalar, bir jamoat zikr qilyapti, halqa qilib. Bir jamoa halqa qilib, o'zini halqasida Qur'on tilovat qilyapti. Bir jamoat namoz o'qiyapti, har turli. Shunda shularni hammasini bitta qorinni orqasiga jamlasam edi deganlar. Va Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ni imom qilib, qolganlarni shuni orqasiga jamlaganlar. Keyinguni kelsalar hamma
taravih namaz okuyabdi. Cemaat bulup, huddi biz okuyatken singeri. Hazır ki Ramazan'daki taravih ne? Şunda ni'mel bid'atu hadihi diyenler. Ni'metil bid'atu yan boladı, ni'mel bid'atu yan boladı. Ni'meni iki rızkı işletse bularken. Şu yapın bir cahide yapırsam, hani o kişi bilmezken ni'meti boladı, ni'metil bid'atu boladı, ni'me bu miydi deydi. Ni'meyen var. İhsan ilim talebeleri şuna kadar yapışıyordu ötken sabah. Ve bu bile eğitemeyin ki bazı metillerde hata eğitip koyuş bu bendeçilik nüksanımız, bize aybimiz, hatayımız elbette eğitken adamlara yani baş üstüge. Eyvallah kabul kılamız. Ana şu güzel yengiliklerden bulgen. Hazreti Umar radıyallahu anhu bid'at degende nemen eğitken dese bitti imamın ortasındaki cemaat bulup toplanışlılığını bid'at degenler. O yok da Resulullah davrlarında buna kenge targib, buna kenge Allah'a da teorgerlik, harekat bulmaya. Bana şu narsalarını doğru düşünüp oluşumuz gerek. Umudjon Jo'rayev degan birodarimiz, Zufar bilimsiz odam, Mahmud Abdulmo'min ancha xavfli davlatchiligimizga oyat va hadisni keltirib, o'zi va jamoasi manfaatini sekin singdiryapti. O'zbekistondan tashqaridagi oddiy ishchilarni chalg'itishi mumkin. Bular aksari yosh yigitlar, davlatdan oylik oladigan ilm ahlini ham tarmoqda faol bo'lishi chaqiring, iltimos rahmat debdilar. Doğru teklif, yani din gamı teşvişindeki teklifleriyiz Allah Teala özü manfaatli kılsın. Hizb-ı Tahrir cemaası bulsun. Her türlü cemaalege, cemaalarge, İslam ümmetinden acırap Allah'a da cemaat tüzüşlik bu hatarlı ikenliğe ayeti kerimelerde, hadisi şeriflerde bir kança dalalatlar var. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم واذكروا نعمة الله اللهنين نعمتني إسكا أولينر سيزلر اللهنين أهدن أرقانن محكم شلينر أرقاندن مراد يا قرآن الكريم ديگن علمالر يا كي الله كي بيرلغن أهد Allohga, yakka Allohga ibodat qilamiz degan ahdimiz bor. Ahdni mahkam ushlanglar. Va la tafarraqu. Firqa firqa, partiya partiya, jamoa jamoa bo'lib ketmanglar. Aynan shu oyat, shu dalil shunga. Hizmat tahrir jamoasi degani adashgan jamoa ekanligi shu oyat dalil. Alohida partiya nom bilan chiqyapti-yu. Alohida nomi bor ularning. Yani salafda bo'lmagan, ulamolar tasdiqlamagan jamoat. Siyosiy jamoat, siyosiylashgan. Shuning uchun e'tibor qilsangiz, suhbatlari ichida oyat, hadisdan ma'lum bir o'rinlarda foydalanib, asosan davlatdagi muammolardan yo'l xarita chizadi bular. Mana bu joyda u muammo bo'lyapti, mana buni hal qilishimiz kerak, mana bu muammo ummat xor bo'lib qoldi, ummatni boshiga balo keldi qilib mana shunaqangi muammolardan o'zlariga shakl yasab olishib mana shu profil orqali harakat qilishadi. Shundan bilavering ularning oyati karimadagi adashgan toifalarga mansub ekanligini. Zufarning xavorijlardan bugungi kunni takfirchi xavorijlardan ekanligiga shak shubha yo'q. Shak shubha yo'q. Bularni ham biz e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak. Ya'ni bularning botil odamlar ekanligini, islomga musulmonlarga faqat va faqat zarar yetkazish uchun faoliyat olib borayotganligini aytib borishimiz kerak, tushuntirib borishimiz kerak. Ularning gapidan ta'sirlanib biz bilan
har xil troll profillarda bahslashmoqchi bo'layotganlarning saviyasini qarang. Umuman tushunmaydi, hech narsani tushunmaydi. Kalla zombi, manqurtlashib qolgan. O'sha Zufar nima desa bo'ldi. Zufar Rasulullohning gapini sehr desa ham unga yo'l topishadi. Zufar Rasulullohning gaplarini sehr dedi ya. Men insof doirasida aytaman. Gapi xato, uni kofir demayman. Gapi xato, mana aytayotgan gapi shar'iy nuqtai nazardan xato. Hadisdan dalil keltirdi-ku deyapti ularning tarafkashlari. U inson hadisdagi dalil Rasulullohning gaplari sehr ekaniga dalil emas u. Qur'oni Karimda mushriklar payg'ambar alayhissalotu vasallamning kalimalarini sehr deb nomlashgan. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين مشركلر پیغمبر علیه السلام نین مبارک لفظلردن چقیت کن آیت کریملرنی بو سحر آچق آیدون سحر دیش کن حزلشب بولسه هم تشبیح قلب بولسه هم سنین گپینگه سنگه چونتروش اچون ینگر را قلب عیت یپمن دیب بولسه هم رسول الله نین گپلرنی سحر دیب بولمیده بو سحرنی مشرکلر گپرگن Misol uchun deylik, oyatda Alloh subhanahu va taoloni makr qiladi degan oyat bor. Va makaru va makaralloh vallohu khoyrul makirin degan. Makr qiladilar, Alloh ham ularga qarshi makr qiladi, Alloh makr qiluvchilarning eng zo'ri degan oyat bor. Bundagi makr sifatida majoz bor. Ya'ni makrning ijobiy sifat sifatida eslaymiz, oyatda dalil bor. Lekin Rasululloh hamma sehrgarlar sehr qilib qo'ydi, Rasululloh ham ularni sehr qilib qo'ydi deyish yo'q, bu dalil yo'q bu. Musa alayhi salatu vasallamning sehrgarlar bilan bo'lgan hodisalarida Alloh taolo ularning sehrini sayubtiluh degan. Sehrgar wala yuflihu sahiru haythu ata degan. Sehrgar nima qayoqqa borsa, qaysi tomonda yuzlansa najot topmaydi degan. Sehrgarlarga qarshi Musa alayhi salatu vasallam tashlagan xassalari, asolari ajdarho bo'lib ularning sehrini yeb qo'ygan. Sehrga qarshi sehr bilan urushmaganlar, mu'jiza bilan qarshi chiqqanlar. Hargiz payg'ambar alayhi salatu vasallamning jumlalarini, gaplarini farazan misol tariqasida, yaxshi ma'noda, ijobiy ma'noda deb sehr deb bo'lmaydi. Shuni bilib turibdi hammasi. Lekin tan ololmaydi. Nimaga? Tushuncha yo'q. Zombi bu bo'lgan. Zufar nima desa, haq top berishadi uni. Qanaqangi axlatni oldilariga qo'yishsa, bay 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 puf puf sassiqqina shiringina ekan deb yeyishaveradi. Nimaga saviya shu darajada? Bo'ldi, Zufardan boshqa odam yo'q ularning ko'z o'ngida. Shuning uchun ularning bu basharalarini, ularning bu jinoyatlarini ochib tashaganimiz uchun bizga eng sharmandalik, eng paskash uslub bilan hujum qilishyapti. Ilmiy bahsga kel, hala kelgan bola ham o'sha Zufarlardan ta'sirlangan bola ko'rinib turibdi. Zufarga ta'vil topyapti. Voy, bu gapi oyatga zid, hadisga zid. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni shoir ham deb bo'lmaydi. She'r ham aytishligin payg'ambar alayhi salatu vasallamning jumlalarini she'rga misol qilib bo'lmaydi. Ya'ni Rasululloh she'r ma'nosida ham zo'r she'r aytib qo'yganlar deb bo'lmaydi. Ulamolar Rasulullohni o'sha Xandaq g'azotida aytgan jumlalarini ataylabdan payg'ambar alayhi assalom she'rga o'xshab qolmasin deb oxirgi qofiyani sukun bilan gapirganlar deydi ulamolar. Chunki nimaga? Chunki Qur'on she'r emasligini Alloh taolo ta'kidlagan dalil bor. Qur'onni she'r deyotgan mushriklar edi. Din dushmanlari edi. E'tibor beryapsizmi? Qani matn qayerdan chiqib chiqyapti? Bu ma'nodagi mavzularda naqadar ilmiy vazn kerakligini e'tiborni ko'ryapsizmi? Yo'q, u kelgan bola shu Zufarni qo'liga tushgan, tuzog'iga tushgan bolalardan ko'rinib turibdi. Ilmiy asos yo'q, ilmiy manba yo'q, shaxsiy tushunchasidan diniy profil yasab olgan o'ziga. Menimchasi bilan hayot kechiradi. Uning dalili ham menimcha, raddiyasi ham menimcha. Hamma narsasi menimcha. Oyatni gapirsangiz ham menimcha bilan tushunadi, hadisni gapirsa ham menimchasi bor. Voy, seningcha shariat mas'ul. U seningcha u.
biz shu ummat o'laroq sening chalarning qo'lingda o'yinchoq bo'lmaslik bo'lib qolmasligimiz uchun mazhab bizga zarur deymiz. Biz Abu Hanifacha, Imom Malikcha, Imom Muhammadcha tushunishlikni biz sharaf deb bilamiz. O'shalarning yo'li, o'shalar aytgan yo'lni biz shariat nuqtai nazaridan asos deb bilamiz. Bularda unaqangi asos yo'q. Asos bo'lganda edi, zufarga erishmasdi. Bir dona ziyoli, aqli raso odam topib bera olmaysiz zufarga erishayotgan. Bir dona. Yo'q, aqli rasosi yo'q. Yozuvchi zuvlarda ham shu. Ko'rinib turadi, maktabda ham o'qimagan odamlar. Halilullah Jo'rahonov degan birodarimiz, agar troll bo'lsa, berayotgan savoli provokatsiya. Nimaga hali ham Nargiza fosiqaga hukm chiqarmayapsizlar deyapti. Mana mana mashi provokatsiya shu. Agar bor shaxsiyat bo'lsa, kelsin, nima uchunligini men yuzma-yuz aytib beraman bunga. Agar gapim oyat va hadislar bilan quvvatlanmasa, meni gapimni olmasin. Agar troll bo'lsa, bu musulmon emas bu. Din dushmani, mana shu savolni berayotgan odam agar troll bo'lsa, o'zini shaxsiy profilini qo'ymasdan aytayotgan bo'lsa, din dushmani. Aniq musulmonlarni bekinib olib, mana shu mavzuni to'xtatmasdan gapirishlik uchun harakat qilayotgan profil bo'ladi. Yo'q, bor shaxsiyatu o'sha trollarning bunaqangi uslubiga, bunaqangi amaliyotiga ta'sirlanib qolib bu gapni yozayotgan bo'lsa, birodarim, u hukm o'qiydigan jamiyatlar, hukm masalasidagi shaxslar siz bilan bizning tushunchamiz bilan harakat qilishmaydi. U ayolni chaqirishdi, ko'rishdi, gaplashdi. U ayol qilgan haqoratini, men ham boshida aytdim, haqorat dedim. Qilgan ishi haqorat, noto'g'ri, kufrga bu dedim. Keyin u kelib, yo'q, hayot baxtiyor o'g'lining mana bu gapiga javob sifatida yozdim. Javob sifatida ham kufr gaplarni gapirish joiz emas. Ha, bilmagan ekanman. Va bilmagan bo'lsangiz uzr so'rang, uzr so'rayman. Asl haqorat mana bu hayot baxtiyor o'g'lining ishi deyildi, bu ish to'xtadi. Endi bu gapimni tarqatib, meni Nargizani himoya qildi deb kofirdan olib kofirga soyayapti turonlar. U xotinni o'ldirish kerak deyshyapti. U xotinni o'ldirsa kimdir? Musulmonlarning boshida yana repressiya boshlanadi. Musulmonlar mazlum bo'lish kerak, musulmonlar bo'ynini ko'tarmasligi kerak. Musulmonlar bu jamiyatda hech qachon ko'kragiga, ko'ksiga bir yorug'lik shamol tegmasligi kerak. Tushunyapsizmi? Mana shuning uchun bu narsaga urg'u berishyapti. Shuning uchun bunga o'xshagan narsalarda har kim o'zining doirasiga ko'ra faoliyat qilsin. O'sha boladan so'radim, nima ish qilasan san? Ham tijoratchiman dedi, bozorda ishlar ekan. Sen tijorating bilan dinga xizmat qil. Ulamolarning ishiga burningni tiqma. Seni burning butta bitib qoladi. Ulamolar kirgan suvga kirma. Cho'kib qolasan, botib bo'kib qolasan. Chunki yo'q, matn yo'q. Ulamolar javobgar, ulamolar javobgar. Mana yozyapti mana bitta Halilulloh Jo'rahonov degan. Ulamolar javobgar. Ulamolar javobgarligini sizdan so'rashmaydi. Siz, ya'ni u javobgarlikni qabul qilib oladigan munkar nakir emassiz. Tushunyapsizmi? Halilulloh Jo'rahonov. Siz munkar nakir emassiz. Zaboniya ham emassiz, jahannamda turgan farishtalardan emassiz. Siz o'zingizni javobgarligingizni tashvishini qiling. Ulamolarni javobgarligiga sizni quloqchingiz yetmaydi. Ulamolar nimaga javobgar, nimadan javob beradi? Ulamolarni o'zini fikri, o'zini yo'nalishi bor. Allohu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ham davrlarida
payg'ambarlik nimaga Qurayshning Hoshimiy urug'idan chiqadi? Nimaga bizdan chiqmagan deb Abu Lahab payg'ambar alayhissalotu vassalomga iymon keltirmagan. Abu Jahl payg'ambar alayhissalotu vassalomga shuning uchun iymon keltirmagan. Nimaga? Ular o'zlarining shaxsiyatlarida profillari bor edi. Falonchi boy, pistonchi aqlli odam payg'ambar bo'lish kerak edi. Nimaga bu echki boqarni, qo'y boqarni o'g'li yetimcha nimaga musulmon bu payg'ambar bo'ladi deb haqorat qilishardi. Alloh taolo aytayaptiki, risolatni Alloh xohlagan joyiga qo'yadi, sanlar aytgan joyga emas, deyapti. Mana shuni ulamolar tafsirida aytishadiki, kimni ahli ilm bo'lishligiga ham Alloh subhanahu va taoloning qadari bor. Kimning qalbi shu ilmga muloyim, kimning ixlosi shu ilmga mos, munosib, Alloh taolo biladi uni. Kimning olim bo'lishligini Alloh iroda qilgan ekanmi, olimga o'sha olimlik uchun yetarli farosat ham bergan, yetarli tushuncha fikr ham bergan. Hamma odamni aytgan gapiga qarab ergashib ketaversa olim bo'lmasdi u. Halilulloh Jo'rahonov, birodarim, siz aytgan gapni qilaversa u Halilulloh Jo'rahonov bo'lib qoladi. Olim bo'lmaydi, uni olim deyilmaydi unda. Unda sizni profilingizdagi odam bo'lib qoladi. Sizni profilingizdagi odam olim emas. Biz bilmaymiz-u, lekin olimlar javobgar. Biz bilmaymiz-u, olimlar mana bu ishni qilish kerak. Qanaqasi, nima deganingiz u? Al-insof minal avsof. Nodir Ishboriyev degan birodimiz, domla sano duosidan oldin bismillahni aytish joizmi debdilar? Aytiladi. Niyat qilib, niyatdan keyin, quloq qoqilgandan keyin a'udhu billahi subhanakallohu va tabarakatuhu taala jikola va g'oyilik. Sanodan oldin aytilmas ekan. Aytilmas ekan sanodan oldin. Muhammad Ali ibn Abdulloh degan bir kuryer profil bor. Men ba'zi trollarni bloklab qo'ysam, ularni gaplarini iltimos qilgan ekan, bu kishi menga yugurib olib kelib berdilar. Ya'ni vazifador odam, vazifador. Birovlarni axlatini ko'tarib yuradigan profildagi odam. Xafa bo'lmang, bor narsani aytayapman. O'sha birovlar haqorat qilib menga o'qqa yetkaza olmaganda siz olib kelib menga urushga harakat qilyapsiz. Savollaringiz ham shunga o'xshagan. Sizni savollaringizda o'zingizni profilingizga zid sizdan ham bu savollar so'ralish kerak bo'lgan savolni beryapsiz. Savolni qaranglar. O'zini haqni ustidaman, oyatdan, hadisdan gapiryapman deb ana shu oyat va hadislarni bilsa tushunsa ham noto'g'ri talqin qilib yurishi mumkinmi deyaptilar. Savol emas, ta'naga o'xshagan gap. Nimaga noto'g'ri talqin qilib yurishi mumkin bo'ladi? Mumkin emas. Oyat, hadislarni bilib, ularning to'g'ri talqiniga amal qilish vojib bo'ladi. Noto'g'ri talqinga burish qasddan bo'lsa kufr bo'ladi. Qasddan bo'lsa dinni buzishlik uchun oyat va hadislarning talqinini qasddan buzsa kufr bo'ladi, bilmasdan bussa jaholat bo'ladi. Va hadis oyatlarini sharhlab faqat oyatlarni payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam davrlariga taalluqli hozirgi kunda amal qilinmaydi deyish to'g'rimi deyaptilar? Bu ilmiy bahsga sabab bo'ladigan mavzu. Ba'zi oyatlar bor Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga xos. Faqat Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga tegishli oyatlar. U zot 9 ta nikohda bitta nikohda ushlaganlar 9 ta ayolni. Boshqalarga mumkin emas.
Bazı hadisler var, hadiseler var, ularını Resulullah'a hasligi de doğrusu da ihtilaf var. Bazı mezhep ulamaları has değişken, bazı mezhep ulamaları yok, hasmaz, anlayayım, buladı değişken. Bundan bittesi gayib cenaze. Gayib cenazede hanefiler, hanefiler caizmez diyeceğim. G'oyib janoza o'qishlikka hanafilarning mazhabining usulida joiz emas. Nimaga? Janozaning shartlaridan biri janoza hozir oldida bo'lish kerak. An-Nabiy sallallohu alayhi vasallam Najoshiyning janozasini g'oyiban o'qiganlarku, hadis bor, sahih hadis desa, hanafilar aytadiki, u Nabiy sallallohu alayhi vasallamga xos edi. Alloh subhanahu va taolo o'sha Najoshiyning janozasini Rasulullohning ro'barolarida hozir qilib turdi. Rasulullah cenazanı körüp durup okuyanlar deydi. Hanefiler şu dalilini aladı. Şafiiler dedi ki yok, ona kamaz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem okudular mı? Biz gelip sünnet bola uğradı. Bunu hasligi doğrusu da kayıt yok deydi Şafiiler. İhtilaflı matnin ikkalesinden kötüledi. İkkale mezhab özünün deliliye göre doğru. Yani bazı ameller var. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a vacip. Bizge sünnet. Tahaccüd namazı. Bunun hem ihtilafı var. Bazı ulamalar aytadı ki فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَّةً لَكْ ayeti de keçhurun tahaccüd namazını okuşlikke Resulullah'a vacib idi şu ayetke göre deydi. Tabarani'nin tafsiri de İbn-i Kesir'in tafsirlerde var. Lekin Kurtubi aytadılar ki yo bu hasmas idi. Nafileten ilavası var deydi. Bu hem ihtilaf. Bu umumi birilgen savalını bir kısmı. İkinci kısmı var. Matnlardagi cümleler on bo'lsa, umumiy ma'noga kelgan, ifoda qilingan bo'lsa, umumiy ma'no qaysidir xos sabab bilan nozil bo'lgan bo'lsa ham, uning hukmi on bo'ladi. Al-ibratu la bi xususi sabab bal bi umumul lafz. Qoida bor shunaqa. Sababning xususiyatidan ibrat olinmaydi. Ya'ni birinchi ma'noda sababning xususiyatiga bog'lab qolinmaydi. Lafzning umumiyligiga bog'liq. Umumiy aytayapti Alloh taolo, unga hamma umumiy ma'noda tushaveradi. Umumni ham uchta turi bor. Al-amul baqi ala umumihi, al-amul maxsus, al-am yurodi bihil xusus. Judayam ilmiy istilohlar, bunga kirib o'tirmayman. Shunaqangi usullar bor. Bunga misol, misol uchun Alloh subhanahu va taolo ya ayyuhal kafirun dedi. Ey kofirlar dedi. Lafz kofirlarga nisbatan om, lekin insoniyatga nisbatan xos. Ahli ilmlarni Alloh subhanahu va taolo xoslab kofirlarni alohida xitob qilyapti. Undagi xitob kofirlarga tegishli. O'sha kofirlarga tegishli xitobni mu'minlarga ishlatib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Mana shu narsaga e'tibor qaratish kerak. Ya ahlal kitobi ta'alu ila kalimatin sawa. Ey ahli kitoblar, kelinglar oramizda barobar bo'lgan la ilaha illalloh kalimasiga kelinglar degan chaqiriq. Mana bu oyatda ya ahlal kitob kelyapti, kitob ahllari. Bunda ham kitob berilganlar hammasi mutlaq kirib ketsa-da Lekin musulmonlar ilm egalari unga kirmaydi. Endi Zufar degani oyatda o'qiyapti. Ya ahlal kitob ta'alu ila kalimatin sawa deyapti. Ey ahli kitoblar, kelinglar oramizdagi barobar kalimaga deb tafsiridan nima deyapti? Ey qorilar, ey muhaddislar, ey Qur'ondan 10 ta sanadi borlar, ey hadis Buxoriydan sanadi borlar, kelinglar o'rtada meni gapim demoqchi u. La ilaha illallohni men tushungandek tushunishimiz kerak demoqchi. Mana bu usulni Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma xavorijlarning usuli degan. Xavorijlarning xususiyatlaridan bittasi shu. Shu ahli kitobga nozil bo'lgan oyati karimalarni musulmonlarga tatbiq qiladi. Ba'zi kalimalar bor, mushriklar uchun nozil bo'lgan,
lekin uning amaliyotida lafzi om bo'lganligi uchun hammaga tushaveradi. Misol uchun buni ham misol keltirilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali karramallohu vajhahuning uylariga borsalar uxlab yotishibdi. Turmaysizlarmi, tahajjud o'qimaysizlarmi deganlarida biz biroz e'tirozli gap gapirganlar Ali radhiyallohu anhu. Shunda tizzalariga muborak sonlariga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam urib va kanal insanu aktara shay'in jadala deganlar. وَكَانَ الْإِنْسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا وَإِنْسَانْ كَوْبْ نَرْسَلَرْدَ جَدَلْ تَرْتِشَدِ يَا دِيگَنْ مَعْنَادَ آيَت كَحْ سُورَسْتِ كَدَدْ آيَتِ كَرِيمِ مُشْرِكْلَرْ حَقَدَ نَازِلْ بُوْغَنْ پیغمبر علیه السلام بلن ایمان توحید دوغرسو ده تَرْتِشْكَنْ مُشْرِكْلَرْ حَقَدَ نَازِلْ بُوْغَنْ اولارنین طبیعتنی الله تعالی شونده قلب انسان چنق تَرْتِشُوْچُ بولده دیگن معناده تنقید قیلگن Payg'ambar alayhissalotu vassalom Alining tortishuvchilik tabiatiga nisbatan ishlatyaptilar buni. Kofirga nozil bo'lganini bunga ishlatyaptiku, joizki demoqchi bo'lganlar aldayapti odamlarni. Nimaga? U va kanal inson kalimasi om umumiy ma'noda inson zoti borki, nomiki inson bormi, uning tabiatida tortishuvchanlik bor. Umrimda hech kim bilan tortishmaganman degan odam yo'q. Hech yo'q tortishadi kim bilandir. Insonning tabiati shu. Nuzuli mushriklar uchun nozil bo'lgan, lafz umumiy bo'lganligi uchun ibrat umumiylikka. Mushriklardan tashqari inson zoti borki unga tushaveradi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlariga tegishli bo'lgan ba'zi hukmlar keyinchalik agar nasx bo'lgan bo'lsa, keyin unga amal qilinmaydi. Payg'ambar alayhi sallatu va sallam bilan kirib gaplashishlik uchun Haq subhanahu va taolo sadaqa qilib qo'yishlikni buyurdi. Tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dedi. Kim payg'ambar alayhi salatu va salom bilan pichirlashib gaplashmoqchi bo'lsa, najvo qilmoqchi bo'lsa, oldin pul to'lab qo'ysin dedi. Oyat kerimi. Keyin bu oyat nasx bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom bilan kirib gaplashishlikka pul to'lashlik to'xtadi. U Rasululloh davrlarida amal qilingan edi. Bunga Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, 10 dirham pulim bor edi, 10 ga bo'lib shu 10 marta payg'ambar alayhissalotu vasallamdan masala so'rab oldim. Qur'onda bir oyat bor, o'sha oyatga faqat men amal qilganman. Mangacha ham, mandan keyin ham amal qilgan odam yo'q deb فتقدموا بين يدي نجواكم صدقه هنا يتكلم تقدموا بين يدي نجواكم صدقه رسول الله بلان نجواكم مخشي بوغنلر گپلاشيب پيچيرلاب گپلاشماقچي بوغنلر aldın sadaqa qilsin keyin nasx bo'ldi men bu gapni gapirganimdan keyin bu oyatga amal to'xtat deganlar o'sha davrlardagi oyat edi hozir unga amal yo'q endi boshqa ma'noda umumiy xulosalar bor. Farzlar. Hijobning farz ekanligi. Qiyomatga qadar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlarida farz bo'lgan, qiyomatga qadar buning farziyati soqit bo'lmaydi. Shu gapni ham o'sha Zufarni atrofidagilari to'xtamasdan chaynab yotibdi. Men ro'mol diniy libos mas degan kalima Soqol dinning unsuri mas degan kalimani bir qancha marta sharhlab berdim. Ya'ni bu kimga aytilyapti? Jamoat joylarida diniy libos bilan yurish taqiqlanadi degan qonunda ro'molni diniy libos deyapti ba'zi odamlar. Islomda diniy libos degan kiyim yo'qki, Islomda farz bor. Avratni to'sishlik farz. Uni qop bilan to'sadimi, ro'mol bilan to'sadimi, material bilan to'sadimi, nima bilan to'ssa to'ssin, to'silgan narsa to'suvchi hijob vazifasini o'tasa bo'ldi. Hijobning shartlariga amal qilsa bo'ldi. Aynan ro'mol bo'lsin degan gap yo'q. Aynan o'sha materiali qora bo'lsin degan gap yo'q. Shuni haligacha chaynab yurishyapti. Javobini bilishadi, eshitishgan, tushunishmaydi. Nimaga zombi ular? Man qurtlashib qolgan. Ularga o'sha
Zufar gapirib berish kerak. Payg'ambar alayhissalomning gaplarini sehr desa ham unga ta'lil topishadi. Rasulullohning gaplarini aytmayapti-ku deydi. Ha bilaman, Rasulullohning gaplarini aytmayapti. Chiroyli gapirmoqchi bo'lyapti, ta'sirli bo'lsin demoqchi bo'lyapti, lekin sehr kalimasini Rasulullohga ishlatib bo'lmaydi. Kufr kalima bu. Buni uchun musulmon ulamolarimizning ko'zlarining nuri oqib ketgan. Oy, kofirlar bilan jang, mujodala qilaverib Rasulullohning gaplari sehr emas. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning gapirlari hayotiy gap. U rom qilib, sehrlab qo'yib odamlarni payg'ambar alayhissalom da'vat qilmaganlar, haqiqatni gapirganlar deyaverib ummat 1400 yildan beri dushman bilan mujodala qiladi. Bu zufar chiqib olib Rasulullohning gaplari sehr deyapti. Sehrlab qo'yganlar, ko'zlari qizarib da'vat qilganlar deyapti. Tasavvur qilyapsizmi Rasulullohni qanaqangi xunuk ta'rif qilyapti? Mana shu gaplarga e'tibor qaratish kerak. Birodarim, o'sha haligi kimmidir gapini tashib yurishlik xorligidan chiqing. Troll ular, trollar musulmon emas. Buni ko'p tarqatishimiz kerak. Troll profillari o'zini musulmon ekanligini isbotlagunga qadar ularni musulmon deb e'tibor qilish xatarli. Xavfli bo'lib qoldi. Chunki ular dushmanligi aniq bo'lyapti. Musulmonlarni halokatga uchrashi, musulmonlarning yana qaytadan beri sinishligini xohlaydigan jamoalar, fabrikalar bular. Ularga pul tikayotganlar, ularni qo'zg'ayotganlar aynan shu maqsadning orqasidagi odamlar. Asilxon degan birodarimiz, ustoz siz bilan ko'rishgan bolaning fikri o'zgardimi, xatosini tushundimi yoki o'z fikrida qoldimi? Unday odamlarga gap tushuntirish qiyin, deyaptilar. Tajribangizda ko'rgan bo'lsangiz shunaqa ekan, juda qiynaldim. 1 soatdan oshiqroq gapirdim. Oyat, hadis, ulamolarning asoslari bilan gapirdim. Nima savoling bor dedim. Menga qilingan tuhmatlarga dalil Menga tuhmat, trollar qilayotgan tuhmatlar borki hozirgi. O'sha tuhmatlar kallasini loyqalatgan u bolani. Daliling bormi desam, yo'q. Daliling bo'lmagandan keyin shariatda muddai dalil keltiradi. Inkor qilgan qasam ichadi. Qozini oldidagi ishlar bular. Sen dalil keltirishing kerak. Bir odamga tuhmat qilib, to'g'ri so'rayapman deyish noto'g'ri. Haqorat bo'ladi bu. Da'vo qilgan odam agar da'vosiga dalil keltira olmasa, shar'iy nuqtai nazardan unga jazo qo'llaniladi. Shar'iy nuqtai nazardan unga jazo qo'llanadi. Jazoning turlari ko'p. Ba'zilarda xat bor, ba'zilarda ta'zir bor. Tuhmatchi, bo'xtonchi odamlarga ayol kishini zinoda ayblasa, guvoh keltirib dalil keltira olmasa, erkak kishini shunga o'xshagan narsalarda ayblasa, unga dalil keltirib guvoh keltira olmasa, zinokorga chiqarsa-yu dalil keltira olmasa, bularda moddiy jazodan tashqari ma'naviy ularni obro'siga ham ta'sir qilinadi. Ya'ni guvohligi qabul qilinmaydigan shaxs qilib qo'yiladi. Bularni gapiryapman men, hamma joyda aytayapman. Tuhmat qilyapti-da mana hozir trollar tuhmat qilyapti. Dalil desangiz keltira olmaydi. Ilmiy asosda javob bersangiz uni tushuna olmaydi. Keyin yangi mavzuga o'taveradi. Din dushmanining ishimi? Din dushmanining ishi. Jazo olmayaptimi? Jazo olmayapti. Nimaga? Jazo hozir real hayotda jazo olmasligini biladi. Qiyomat kunida javobgarlikdan qo'rqmaydi. Munofiqlikning alomatimi? Munofiqlikning alomati. Demak, shundan yaxshi bilinglarki, birodarlar, bular asosan shunaqalardan ta'sirlanishyapti. U bola oxirida sizlashga o'tdi o'zi. Sansirab haqorat qilib turdi. Men ham tayyor bo'lib chiqdim. Sizlashga o'tdi. Men to'g'risi biroz qalbim ham og'rindi undan. Gapga tushunmayapti. Daliling bor, yo'q. Shariatdan gapirsam, olasan desam, ha deydi, shariatni tushunmaydi. O'qimaganman, bilmaganman deydi. Sen o'qimagan, bilmagan narsangga nimaga aralashyapsan desam, men Xudoning oldida mana shu ishlarim uchun
javobgar deb his qilaman deydi. Sen bozoringda narsangni sot. Sen bozoringdagi o'zingni ishingga javobgarsan sen. Bu işlerge cevap beradigan her kim o'zini ishiga cevap beradi. Muftiy muftiyligiga cevap beradi, qozi qoziligiga, ahli ilim ilmiga cevap beradi, talaba o'zining o'qigan ilmiga cevap beradi. Sen bozoringga cevap berasan. Oxiri o'zini fikri bo'yicha telefon qilib tursam maylimi, savol javob qilib tursam maylimi siz bilan dedi, ketdi. İnşallah meni tahminim bo'yicha insofga keldi. Alloh uni hidoyatini bar davom qilsin. Yomon odamlar emas lekin. Shu ta'sirlanib qolishligidan ma'lumki, bularni to'g'ri yo'nalishga yo'naltirsangiz, yaxshi inson, yaxshi tarbiyali odam bo'ladi. Shariat bo'yicha, din musulmonlar bo'yicha ancha foydali insonga aylanadi. Buni xizmatini barchamiz birgalikda qilishimiz kerak. Nodir Ishburiyev: Qirg'izistonda geylar haqida nima deysiz? Savolni qaranglar. Nima desam bo'larkina? Qirg'izistonda geylar haqida nima deysiz? Afrikadagi fohishalar haqida nima deysiz? Dahshat savol. Nodir Ishburiyev: Savolni konkret qo'yish kerak. Nima demoqchisiz? Nima deydi? Shariatda nima deydi? Geylarda nima deydi? Nima deyish kerak? Qirg'izistonda geylar haqida nima deyish kerak? Nima deyish kerak? To'g'ri qabul qiling birodar, savol berishni ham odobi, axloqi bor. Qirg'izistondagi geylarga ham, boshqa joydagi geylarga ham Allohning la'nati bo'lsin deymiz. Alloh balosini bersin deymiz. Bizni atrofimizga bunaqangi iflos jirkanch ishchi tiqishtirmoqchi bo'layotgan turli dushman axborot, ommaviy axborot vositalariga qarshi turishimiz kerak deymiz. O'sha o'zicha hozir O'zbekistondagi ro'molni men himoya qilyapman deb chiqayotgan ozodlik BBC bor-u, shular O'zbekiston aholisini ichiga geylikni kiritishlik uchun tashviqot olib borayotgan jamoalar. Shulardan yordam umid qilib yurganlar xorlikning eng past nuqtasida odamlar shular. Munosabatingiz nima demoqchi? Qanaqa munosabat berishimiz mumkin birodar? Qanaqa? Harom ish, iflos ish shar'iy nuqtai nazardan u gunoh kabira ish. Lut qavmini Alloh subhanahu va taolo balosini bergan. Shariat nuqtai nazardan tarixda bundaylarni minoraga olib chiqib, qopga solib, orqasi bilan tashlab yuborilgan, devor tagiga yotqizib o'ldirib yuborishgan. Shunaqa jirkanch ish. Ya'ni savol berib gapishib oldim degan ko'nglingizga kelmasin. Ta'sirliroq savolni odob axloqlariga nisbatan biroz dars bo'lsin uchun bu gapni gapiryapman. Chiroyli ma'noda foydali, manfaatli savollarni bersangiz, ko'pchilik manfaatlanib qoladi inshaalloh. Abdusamad Tursinov degan birodarimiz: Ustoz, savol. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh faoliyatiga ergashganlarni vahobiylar deyishadi. Shular ham firqa-firqaga ajralganmi? Bu Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh siyosiy maslakni davlat o'laroq ideologiyasini yozib chiqqan odam. Siyosat uchun ideologik dastak sifatida qo'llanilgan odam, foydalanilgan odam. O'sha o'zlarining davrida Muhammad ibn Abdul Vahhobning fikrlari, tushuncha, dunyoqarashlari ummat bir ovozdan qabul qilgan tushuncha bo'lmagan. Aksincha Usmoniy xilofatni fikrlarini parchalashlik uchun bulardan foydalanilgan. Bu biz qandaydir shu fikrlar bilan zamonamiz ham asr bizdan oldinga o'tgan asrda o'tgan odamni fikrlari bilan shar'iy asoslarga ergashmaymiz. Biz salaf ulamolarga ergashamiz. Zamonamizning ulamolari orqali salaf ulamolarga ergashamiz.
Muhammad ibn Abdul Vahhab'ning tushunchalari Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhuning ijtihodlariga suyangan bo'lgan, lekin ko'p o'rinlarda u kishining tushunchalariga ummatning aksariyati qarshi chiqqan. Ular juda islom ummatining birdamligiga zarba berilgan paytda sahnaga chiqqan odamlar bo'lgan. Alloh taolo rahmat qilsin. Musulmon ulamolardan sanaladi, lekin ko'pchilik ulamolarning e'tiroziga sabab bo'lgan zotlardan hisoblanadi. Ularning gaplarini tarqatayotganlar, ularning gaplari asosida shar'iy nuqtai nazardan ko'p gap so'zlarni tarqatayotganlar o'sha ma'lum jamiyat, davlatning ideologiyasini tarqatayotgan bo'ladi o'zi aslida. O'zlari bilishmaydi, ular o'sha Maturidiylik adashgan toifa, tasavvuf undoq, Usmoniylar mundoq degan tushunchalar bilan bir katta jamiyatni, davlatni inqirozga sabab bo'lgan